Bu filtrimni testdan o'tkazdim o'rtoqlar. Ish berishi meni qoniqtirdi, chunki yana mamdan kelayotgan loyqa suvni shundan mana shu filtr nasoslar so'radi, filtrlardan o'tadi. Mana mana bu narsa programmator bo'ladi. Filtr agar to'lgan bo'lsa, o'zi sezadi-da, kirish va chiqish davleniyani razницasiga, xullas o'zini o'zi chayib olishga buyruq beradi. Undan keyin mana bu nasos kontroller ham qo'yganmiz. Bu nasos kontroller nima uchun kerak? Ham nasosni programmatorga ham to'kib beradi. O'sha vaqtda yonadi bu tizim, ishga tushadi va bochkani suv bilan ta'minlaydi. Bochkaga masalan suv to'lishi bilan avtomatik holatda nasosni o'chiradi. Bochkada suv kamaydimi, yana avtomatik holatda o'zi ishlab ketadi. Masalan, qaranglar, 3 ta datchigi bor mana bu yerda. Qizil, sariq, yashil bo'ladi. Masalan, qizil eng tepa qismi bo'ladi. Suv teggan paytida o'chiradi. Sariq bo'ladigan bo'lsa, o'rta holatda turadi. Hozir sariqni suvdan chiqarishim bilan tizimimiz ana ishga tushib ketadi. Ko'rasizlar? Tizim ishga tushib ketdi. Mana bu suvni qaranglar. Kanaligini ko'rasizlar. Tanam suvi o'rtoqlar. Xullas, kelib o'zingiz ko'zingiz bilan ham ko'rsangiz bo'ladi. Tayyor qilib qo'yganmiz. Shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, kelaverasiz o'rtoqlar. Loyiha suvdan qiynalayotgan okalar bo'lsa, ayniqsa hozirgi paytda ichimlik suvda bilasizlar, mumkin emas mashinalar yuvishga, moykalar uchun zo'r narsa. Qanaqadir yoningizdan kanal o'tgan bo'lsa, shuna kanalli suvni tozalab turib, bochkalarga zaxira qilib yuborasizlar va osmosdan agar o'tkazadigan bo'lsanglar, osmos uchun ham zo'r zashita bo'ladi, chunki uncha mayda chuda musorlarni ham grubiy очищениyalarni ko'ryapsizlar. Oddiy, paxtasi bor-ku, shu ham nima deydi? Qorayib ketmayapti o'rtoqlar. Hamlisi qorayib ketgan, ko'rgan bo'lsanglar. Oppoq holatda turibdi. Mana endi qaranglar, o'chirishni ko'rsataman. Bochkada masalan suv to'ldi, mana to'lyapti. Mana qizil datchigini ham sirazi tushirishim bilan suvga o'chib qoladi, qarab turing. Mana o'chdi. Ko'rasizlar, xullas bochkada avtomatik holatda suvni bir xil urovenda ushlab beradi va toza suv bilan ta'minlab beradi. Maqsad aslida shu edi. Xonadonlar uchun ham bu zo'r yechim bo'ladi, ayniqsa deylik smesitellarni ehtiyot qiladi bu narsa, deylik musorda har xil narsalar zanglab ketishlarini oldini oladi. Toza suv bilan bab ishlatsanglar, smesitellar ham uzoq vaqt sizlarga xizmat qiladi. Shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa o'rtoqlar, xudo xolasa eksperimentlardan o'tdi, natija zo'r. Xullas bizada bor. Deylik bu soatiga 4 tonna bo'ladi. Va yasab qo'yganimiz 1 tonnadan 4 tonnada, lekin buni soatiga 100 tonnami, 200 tonnami farqi yo'q o'rtoqlar. Sizlarni suv ishlatish hajmingizga qarab turib, bemalol ana qisib bo'ladi. Yasab olsak bo'ladi. Shunaqa gaplar.